Hozirgi kunda g'arb mamlakatlarida Qur'onni yolg'onga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni esa yolg'onchiga chiqarishga qaratilgan ko'plab tashkilotlar faoliyat olib bormoqda. Bu ishni amalga oshirish uchun ulkan mablag'lar ajratilmoqda. O'zining qanday yaratilganini, kimlar tufayli o'rta asr jaholatidan hozirgi taraqqiyot davriga yetishganini bilmaydiganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shanlariga noloyiq ishlar qilishdi. Hatto masxarali suratlar chizishdi. Ammo Alloh taolo bu qabih jinoyatni musulmon ummatining foydasiga burib yubordi. Butun dunyo musulmonlari bir tan, bir jon bo'lib bu kabi jirkanch ig'volarga keskin norozilik bildirishganini ko'rib, insofli odamlar payg'ambarimizning shaxsiyatlariga qiziqa boshlashdi. Natijada islom ummatining safi yanada kengaydi. Bu tabiiy, chunki Alloh taolo Qur'oni Karimning Sof surasida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yuriduna liyutfi'u nurallohi biafwahihim wallohu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Og'izlari bilan Allohning nurini o'chirmoqchi bo'lurlar. Holbuki kofirlar yoqtirmasa ham Alloh o'z nurini tugal etuvchidir. Albatta Alloh taolo o'zining dinini ham Rasulini ham har qanday tajovuzlardan muhofaza qiladi. Biroq buning uchun biz musulmonlar ham o'z ilmimiz, solih amallarimiz bilan butun dunyoga islomni asl mohiyatini namoyish qilishimiz lozim. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning olamlarga yuborilgan rahmat ekanlarini namoyon qilishimiz zarur. Mavlidi sharifga bag'ishlangan bugungi anjumanimizdagi navbatdagi suhbatimizning mavzusi ham olamlarga rahmat payg'ambar deb ataladi. Navbat Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom instituti mudarrisi rahmatulloh domlaga. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هر yili Rabiul Avval oyi kelganda butun musulmon olami o'zlarining sevikli payg'ambarlari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlarini ahdlarini yangilashlikka U zotning hayotlarini, tarixlarini, siyratlarini, axloqlarini o'rganishlikka bel bog'lashadi, harakat qilishadi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Muhammad alayhisolatu vasallamni boshqa payg'ambarlar qatori bashariyatdan tanladi, o'zi tarbiya qildi va tarbiyasini go'zal qildi. Payg'ambar alayhisolam bashar edilar, bashariyat orasida yashadilar, bashariyat orasiga dafn qilindilar va qiyomat kuni yana shu insoniyat orasidan tiriladilar. Eng avval va eng avval shafoat qilish huquqi ham u kishiga berilishligini o'zlari aytganlar. Shuning uchun inson bolasi yo'liqadigan har qanday bir hodismi, ishmi, hayotiy bir muammomi, qiyinchilikmi, mashaqqatmi agar u zotning hayotlarini yaxshi o'rgansak, diqqat qilsak, Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni shu mashaqqatlar bilan, shu balolar bilan, shu imtihonlar bilan, voqea hodislar bilan hammasi bilan tarbiya qilgan. U zotning boshlariga hamma narsasini keltirgan. Masalan, yetim bo'lganliklari, yetimlarni ko'nglini ko'tarish uchun. Shunga o'xshash boshqa misollarni ham keltirish mumkin. Ammo payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldilaridagi butun insoniyatning qarzdorligi shu yerdaki Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" dedi. Biz sizni olamlarga rahmat qilib yuborganmiz dedi. Rahmat so'zining ma'nosi ko'p. Eng kichigidan boshlasak, odamlarga rahm qilish oshlarni to'ydirish, yalang'ochlarni kiydirish, yordam qilish, ko'mak qilish. Undan o'tib
birovni hayotini masalan qutqarish, o'limga mubtalo bo'lgan odamni davolanishiga masalan qarshi yoki yordam berish, ko'maklashish. Ular rahmatning har xil ko'rinishlari. Ammo payg'ambar alayhisolatu vasallamning rahmat ma'rifatlari, rahmatlari yoki marhamatlari shu ediki, u zot butun insoniyatni abadiy halokatdan qutqarib qolganlar. Mana shu narsa bizga doim qarzdorlikni, mas'uliyatni uyg'otib turadi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamning bugun butun olamlarga qanday rahmat bo'lib kelganliklarini bilmaslik evaziga u zotning sha'nlariga tuhmatlar, dashnomlar, har xil noloyiq so'zlarni yog'ilayotganligi musulmonlar biladi, lekin musulmon bo'lmaganlarni insof bilan yoki haqiqatni tanishlik bilan shuni e'tirof qilganlarda bo'lishligi boshqa edi, ammo bilmasdan turib u zotga har xil balolarni, tuhmatlarni yog'dirmoqdilar. Bir necha yillardan beri olam shu narsaga ko'nikib qoldi. Payg'ambar alayhisolamni haqoratlash, sha'nlariga karikatura usullarida, masxaraning boshqa turlari usullarida qilinayotgan haqoratomuz ishlar. Aslida bular islomni avvaldan beri davom etib keladi. Mushriklarni payg'ambar alayhisolamni qanday masxara qilganlarini tarixdan bilamiz. Shuning uchun Alloh taolo inna kafaynakal mustahzi'in deb qo'ydi. Biz sizga ey Muhammad alayhisolam kifoya qilamiz sizni masxara qilayotganlarga qarshi turishga. Bu oyatni Imom Nasafiy o'zlarining tafsirlarida shu 5 ta katta mushriklar haqida nozil bo'lgan deydi. Beshovlarini payg'ambar alayhisolam haqlarida ozorlari kuchayib ketgandan so'ng Alloh taolo beshalasini ham har xil xunuk holatlarda o'ldirdi. Xor qildi. Xor bo'lgan holda o'lim topdi. Ularning eng katta ayblari payg'ambar alayhisolatu vasallamni haqlarida masxarani kuchaytirib yuborganlari edi. Bu narsa o'shandan beri davom etib keladi. Bizning ko'nglimiz to'qligi Alloh taolo payg'ambar alayhisolatu vasallamni masxara qilganlarga o'zi kifoya qilaman deb va'dasini bergan. Ammo bizning mas'uliyatimiz, bizning ularga nisbatan javobimiz qanday bo'ladi? Payg'ambar alayhisolatu vasallamni hayotlarini o'rganib, hayotga tatbiq qilish bilan bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhisolatu vasallam oila qurganlar, ota bo'lganlar, qaynota bo'lganlar, kuyov bo'lganlar, bobo bo'lganlar, birovga jiyan, kimgadir tog'a, amaki bo'lganlar. Hayotni masalan hamma jabhalarda u kishi faol bo'lganlar. Bugungi hayotimizda kim nima muammoga yo'l qo'yapti? O'zi muammo qayerdan kelib chiqyapti? Muammo sunnatni bilmaslikdan kelib chiqyapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning sunnatlarini o'rganishlikning bizga eng katta foydalaridan biri hayotimiz qulaylashadi. Sunnatni o'rgansak, halol ishlarni qilish osonlashadi. Halol ish osonlashganda nima qiyin bo'ladi? Harom ish qiyin bo'ladi. Sahobalar davri shunday edi. Halol ish oson bo'lib ketgandan keyin haromni qilish qiyin bo'lib ketar ekan. Kimdir jamiyatda bir haromni qilib qo'ysa, hammaga fosh bo'lar ekan. Aksi bo'lib, agar haromni yo'llari osonlashib ketsa, halolni qilish qiyin bo'lib qoladi. Harom yo'li oson bo'lib fosh bo'lgan jamiyatda halol qilgan odam, halol ish yurgan odam ko'pincha muttaham bo'ladi, aybdor bo'ladi, tuhmatga qoladi, hokazo. Sunnatning bizning dunyoviy foydalarimizdan eng kattasi halol osonlashadi, harom qiyinlashadi. Masalan, payg'ambar alayhisolatu vasallam oilaviy hayotlarini juda ham bir ko'rsatib berganlar. Bugungi kundagi er odam oila tutishda payg'ambardan o'rnak olish kerak. Ayollarga bo'ladigan adolatda, bolalarga bo'ladigan shafqatda payg'ambardan o'rnak olish kerak bo'ladi. Yana payg'ambar alayhisolatu vasallamning rahmatlari, marhamatlari haqida gapiradigan bo'lsak, o'zi rahmat so'zi haqida ko'p ajoyib gaplar bor. Alhamdulillahi robbil alamin deb boshlaydi har bir qori surai Fotihani avvalgi oyati deb bizning mazhabda. Alhamdulillahi alif lomni li istigroqil jins deyiladi. Ya'ni hamd Allohga doimiy bo'lib turadigan hamd. Allohga hamd va sano bir yangidan paydo bo'ladigan narsa emas, doim hamd bo'ladi. Shuning uchun alif lom bilan alhamd boshlanadi. Robbil alamindan keyin Ar-Rahman Rahim keladi. Mufassirlar shu yerda ajoyib bir ma'no bor, go'zal bir ko'rinish bor deydi. Chunki Allohning Rob ismi Al-Kibriyadan, As-Siyadadan yoki
al-qahrdan bino bo'lgan ismdir deydi. Robni eshitgan banda qo'rqib qoladi. Alloh taolo qahr qiladi ekan, rahim qilmas ekan deb qalbi titraydi. Ana shu titroqni yumshatish uchun Robbil alamindan keyin Ar-Rahmanir Rahim keldi deydi. Ar-Rahmanir Rahimni bir jumlada kelishligida go'zal ma'no bor deydi Ibn al-Qayyim Jawziyya alayhi rahma. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahman bu Alloh taoloning zotiy sifatidir. Ya'ni Alloh taolo Rahman sifati bilan ma'lum, zotida rahim qilishligi bor. Rahim esa marhumga taalluqli sifat, bandalarga taalluqli sifat. Shuning uchun Qur'oni Karimda Ibn al-Jawziy aytadilarki, menga shu narsa ochiq bo'ldi, oydin bo'ldi, menga Alloh taolo ilhom berib shuni ko'rsatdi, boshqaga ko'rsatmaydi deydi. Bu ulamolarda shunday narsa bor. Alloh taolo agar ulamolarga bir narsani bersa, shuni tahdisun ni'ma ma'nosida aytadi. Ba'zilar kamtarlik qilib aytmaydi, ba'zilar shuni bilmay o'tib ketadi nimaligini. Masalan, I'la usnanning sohiblari Ela usnanni 300 ga yaqin joyda shu gapni aytgan. Menga shu narsa berildi, menga shu narsa ko'rsatildi, ma'lum qilindi. Yoki Anwar Shoh Kashmiriyni Fayzul Boriyning muqaddimasida u kishining aytgan gaplari bor. Bu sharhni qilish jarayonida menga boshqalarga ochilmagan eshiklar ochildi deydi. Xuddi shunda Ibn al-Qayyim Jawziyya ham Surah Fatihani tafsirida shu gapni aytganlar. Ar-Rahmanir Rahimda menga boshqalarga ochilmagan bir narsa eshik ochildi. Ya'ni Qur'oni Karimda Alloh taolo payg'ambar alayhisolamni sifatlab qayerda keltirsa yoki rahm qilish ma'nosida ishlatsa Ar-Rahmon ishlatmaydi. Ar-Rahim keltiradi. Masalan, va kana bil mu'minina rahima yoki va innahu bihim raufur rahim. Hamma joyda. Chunki Allohning Ar-Rahim sifati doim bandalarni kechirib turuvchi degan ma'noni bildiradi. Bandalar gunohni qilaveradi, yangilaveradi, banda ham Alloh ham ularni kechiraveradi. Rahmat mana shu. Payg'ambar alayhisolamni ular mana shu rahmatliklarini inkor qilib, bugun vahshiyga, qotilga chiqarmoqdalar. Musulmon deganda terrorist nazarda tutiladigan bo'ldi. Bu islamofobiya, hammamiz yaxshi bilamiz. Muhammad alayhisolamni vahshiy, qotil, qonxo'r sifatida aks qildirmoqdilar. Buni ham hammamiz yaxshi bilamiz. Lekin tarix turibdi. Tarixni ko'rsak, o'rgansak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanchalik qotil bo'lganlar, qanchalik qonxo'r bo'lganlar ularning iddaolari bo'yicha. Insof bilan tarixga qaralsa, o'rganilsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'z qo'llari bilan faqat bitta mushrikni, Umayya ibn Xalafni o'ldirganlar keltiriladi. Uni ham Allohning amri bilan jangda o'ldirdilar. Boshqa hech kimni qo'llarini o'ldirmaganlar. Ular aytayaptilarki, o'zlari o'ldirmagan bo'lsa, o'ldirishga buyurgan deyaptilar. Sahobalarni masalan, o'sha mahalda 23 yillik hukm surilgan vaqt, uning 11 yili janglar bilan, g'azotlar bilan o'tgan bo'lsa, qancha g'azotga payg'ambar aslan boshliq bo'lgan bo'lsalar, sahobalar tomonidan o'ldirilganlar soni 400 dan oshib qoladi. 23 yil davomida shu narsa. Musulmonlar tomon, musulmonlar orasidan o'ldirilganlar esa u ham shu 200 qancha taqriban 1000 ga yetmaydi. 23 yil davomida o'ldirilganlar soni hisoblansa 1000 atrofida. Nari borsa bir xillar, ba'zi muhaqqiqlar 1.5 ming degan. Bugun axir bir kunda 1000 ta odam o'ldirilyapti. Musulmon diyorlarida bugun 1000 ta odam bir kunda o'ldirilishi mumkin. Oson bo'lib qoldi. Kim qotil, kim vahshiy? Yaqinda bir voqea bo'ldi, juda ham bir ajib. Amerikani prezidentlikka nomzodini qo'yayotgan milliarderlardan biri Donald Trampni chiqishi e'lon qilindi. Juda ham bir fashistlardek chiqish qildi u. Aytayaptiki, 2. jahon urushida yahudiylarga Nujumi Davud shakli ko'kragiga nishon qilib taqilgan edi. Musulmonlar ham bir nishonni taqib olsin. Biz kimdan xatar kelayotganligini ko'rib olaylik deyapti. Buni chiqishiga bir yosh musulmon qiz ajoyib bir javob raddiya berdi. O'zini rasmini qo'ydida ko'kragiga tinchlik nishonasini taqib, muhtaram Ram, mana bizni nishonamiz bu. Ammo men shu yashagan asrda eshitdim, ko'rdim, bildimki, 1. jahon urushini aytayapti, 2. jahon urushini aytayapti. Qaysi urushni bo'lgan bo'lsa, xristianlar boshlagan. Xristianlar tugatgan shu urushni.
Endi siz muhtaram Donald Trump aytingchi, siz nima nishon taqasiz endi? Mana bu raddiyadan keyin Trumpning reytingi yarim barobarga tushib ketdi. Yoki Quebec shahrini hokimi bir qaror chiqardi. Quebecda musulmon bolalarga maktablarda kashirni, ya'ni halol ovqat berilar ekan. Talabiga muvofiq shu vaqtgacha. Kechagi Charlie Hebdo voqeasidan keyin, mana kechagi voqealardan keyin Quebecning hokimi qaror chiqardiki, shu narsani bekor qilinadi. Musulmon bolalari bizning bolalar nimani yesa shuni yeydi. Agar e'tirozlaring bo'lsa deyapti. Marhamat. Chunki biz sizlarga borib yashamadik, sizlar bizga kelib yashayapsizlar. Bu narsa sizlarni qoniqtirmasa, 40 nechta arab mamlakati bor, borib yashayveringlar. Sizlarni qabul qiladi degan chiqishlarni qilyapti. Bu nimani ko'rsatadi? Yuqoridagi karikaturami yoki haqorat ishlarimi, boshqami, bularning hammasini tagida g'araz islomga bo'lgan dushmanlik, dinimizga bo'lgan dushmanlik, musulmonlarni payg'ambarimizni haqoratlash orqali ularni sha'nini yerga urish maqsadlarini bu yo'l bilan amalga oshirish va hokazo ishlari ko'payib turibdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni qanday qilib ular qotil deya oladilar? Holbuki birinchi jahon urushida 30 million odamning yostig'ini o'zlari quritishdi. Ikkinchi jahon urushida 60 million odam yostig'i quridi. Buni musulmonlar boshlamadi. Birgina Xirosima va Nagasaki shaharlariga tashlangan o'sha bombada 150 million odam o'sha kuni o'ldi. Va undan keyin yillar davomida u bombaning zararidan odamlar o'lib kelmoqda. Hokazo. Buni kimlar boshladi? Musulmonlarmi? Yo'q, albatta. Agar tarixga insof bilan nazar tashlaydigan bo'lsak, bu narsada kimlarning qo'li bo'lganligini, maqsad nima bo'lganligini yaxshi anglab olish mumkin. Ammo payg'ambar alayhisolatu vasallam inson hayotini, jonini shunday qadrlar edilarki, hatto dinimizning bosh 5 maslahatlaridan biri ham bu muhofazatur ruh, ruhni, jonni saqlash bo'ldi. Alloh taolo har aytib qo'ydiki Qur'oni Karimda: "Man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jami'a va man ahyaha fakannama ahya an-nasa jami'a." Bir musulmon birovni nohaq o'ldirsa, yer yuzida buzg'unchilik qilmagan odamni nohaq o'ldirsa, butun insoniyatni o'ldirgan bilan barobar qilinyapti. Nima uchun? Odamlar ko'p bo'lgan bilan haq bitta. Hayot kechirish haqqi. Shuning uchun birovning hayotiga, joniga nohaq tajovuz qilgan odam butun insoniyatning hayotiga tajovuz qilgan gunohni oladi. Imom Bayhaqiyning rivoyatlarida Payg'ambar alayhisalom aytib qo'ydilarki, "La zawalud dunya ahwanu ala Allohi min qatli rajulin mu'minin." Bir mu'minni o'ldirilishdan ko'ra Alloh uchun dunyoni yo'q bo'lib ketgani yaxshiroq, osonroq. Lekin bugungi bo'layotgan bu ishlarda kim ko'proq aziyat topmoqda? Albatta mu'minlar, musulmonlar, qariyalar, yoshlar, keksalar hokazo. Payg'ambar alayhisolatu vasallam esa doim bularning g'amxo'ri bo'lganlar, bularning da'vogarlari bo'lganlar. Umar ibn Abdul Azizni ayollari Fatima binti Abdul Malik ibn Marvondan rivoyat qilinadi. Bir kuni ko'rdim Umar ibn Abdul Aziz joy namozida yig'lab o'tiribdi. Qo'llari yuzlarida, ko'zlari yosh. "Ey mu'minlar amiri, sizni nima yig'latdi? Nima yig'layapsiz?" deb so'rasam, Umar aytdilar: "Ey Fatima, Alloh taolo meni bu ummatga voliy qildi. Ammo bu ummatning orasida yetim yesirlari bor. Kambag'al bechora zaiflari bor, kasalmandlari bor, zaif nochir asirlari bor, keksalari bor, boshqasi bor. Bular haqida albatta meni Alloh taolo so'roqqa tutadi. Lekin bularning da'vogari Muhammad alayhisalom bo'ladilar. Muhammad alayhisalom bilan da'volashganda hujjat mening zararimga bo'lishdan qo'rqib, jonimga achinib yig'layapman" degan edilar. U zot mansabni, mas'uliyatni, rahbarlikni shunday tushunar edilar. Shunday mas'uliyatni his qilar edilar va qo'rqar edilar javobgarlik boisida. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam doim ojizlarning, zaiflarning g'amxo'ri bo'lganlar. Toif voqeasini oladigan bo'lsak, payg'ambar alayhisolamning qanchalik bu ummatga, insoniyatga shafqatlarini ko'rishimiz mumkin. Muborak yuzlaridan, tishlaridan, oyoqlari qonga botib turibdi. Qonlarini yerga tushmasligi uchun harakat qilib turdilar, cho'kkalab qoldilar. Tog' farishtasi keldi, izn bering, Toifni yakson qilaman deyapti. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam duoi xayr qildilar Toifni haqiga. Duoi xayr qildilar. Bundan ham daqiq voqea
zina bilan toshbiron qilingan ayol voqiyasi. U o'zining gunohini e'tirof etib keldi. Payg'ambar alayhisalom uni hayotini saqlash uchun harakat qilyapti, u ayol esa dunyoda jazosini olib oxiratdagi abadiy azobdan qutulish uchun harakat qilyapti. Ikkalasining tortishuvi tarixda ma'lum. Payg'ambar alayhisalom yo'l qidiryaptilar uni kechirish uchun. U esa borini aytyapti. Yo'q qildim. Bor bolangni tug'ib kel dedilar. Bolani sutdan chiqarib keldi, boshqa bo'ldi. Oxiri toshbiron qilinganda bir sahobaga qoni sachraganda sahoba jazavaga tushib uni so'kib yubordi. Shunda payg'ambar alayhisalom so'kma uni. U shunday bir tavba qildiki, butun dunyo ahliga tatiydigan tavba dedilar. O'sha voqeada ham payg'ambar alayhisalomning insoniy nuqtai nazardan qancha rahmdil bo'lganlarini ko'ramiz. Axir shunday zotni qanday qilib ular bugun qotil deya oladilar, vahshiy deya oladilar? Albatta ular yaxshi biladi, tarixni ham bilishadi, payg'ambar alayhisalomni kim bo'lganliklarini, islom qaysi yo'l bilan taraqqiy topib kelayotganlarini ham yaxshi bilishadi. Lekin o'zlarining ajdodlariga munosib avlod o'laroq ta'annutan, istikbaran, qaysarlik bilan, kibrlik bilan inkor qiladilar. Mana shu borada ularning ajdodlari mashhur edi, avlod ularga munosib bo'lmoqda. Demak, bizning vazifamiz, so'zimni oxirida shuni aytmoqchimanki, payg'ambar alayhisalomni o'rganaylik, taniylik, o'zotga muhabbatimizni shu yo'l bilan ko'rsataylik, dunyomiz qulay bo'ladi, oxirat inshaalloh undan-da go'zal bo'ladi. Bu borada mana shu ishda peshqadam bo'layotganlarga Allohdan tavfiq so'ragan holda, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakotuh.